Asabiysi nima qilyapti? Yoyib qo'yyapti. Ko'nglimni daryodek qo'yyapti deyam. Yo'q, e. Hech narsa o'ylaganim yo'q, ishonasizmi? Rossiyam yog'yaptiki, voy. Shunaqada biz oldimizga tez tez kelib tursangiz, dam olasiz. Aniq kelaman mana shunaqa, voy. Umuman boshqa joyga boribman devordim. Voy doli. Serasi qutqarib kelyapti, yog'yapti. Burunlaringiz quriydi-da bundan keyin. Teshiklaringiz ham ancha qisqaradi, betingiz yog'lanishi pasayadi. Mana asablaringizni ham tinchlantiradi. Menga o'sha.